Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zahir Masharipov. Bugungi video rolikimiz ham abunachilarimiz iltimosiga binoan Diana Yagafarovaga bag'ishlanadi. Oldingi gal Diana Yagafarova haqidagi video rolikimizdagida ko'pchilik norozichilik qilishgan. Nimaga faqat Diananing gapini olib chiqyapsiz? Diana u, Diana bu qilyapsiz. Bahrom Yakubovni ham bu temaga reaksiyasini olib chiqing, Bahrom nima qilganini, nima gapirganini olib chiqing deb norozichiliklar qilishyapti va o'shani ham o'sha abunachilarimizni gapi yerda qolmasin deb ushbu video rolikni ham Diana Yagafarova va Bahrom Yakubovlarga bag'ishlamoqchiman. Bu gaplardan butunlay xabar yo'q insonlar uchun eslatma. Diana Yagafarova Super Kelinchak filmidagi roli bilan butun O'zbekistonga tanilgan edi va uni muxlislar juda yaxshi kutib olishgan. Ammo o'sha paytlari Diana Yagafarova bilan rejissyor Bahrom Yakubovning o'rtasida ishqiy munosabat bor degan shov-shuvli xabarlar tarqalib ketdi. Va keyin esa go'yo Bahrom Yakubov va Diana ishqiy munosabat bilan pastelda yotgan tip shunaqa videosi tarqalib ketdi. Endi buni bilmaymiz. Diana mi yoki uning qiyofadoshimi, Bahrom Yakubovmi yoki uning qiyofadoshimi, o'shanaqa video tarqalib ketdi va o'shandan keyin Diana Yagafarova butunlay ko'rinmasdan shou-biznesdan yo'qolib ketdi. Mana men nimaga qiyofadoshimi, qiyofadosh emasmi degan gaplarni aytyapman. Chunki Bahrom Yakubov bilan bo'lgan suhbatda, ya'ni intervyuda undan so'rashganda, Bahrom Yakubov mana shunaqa telefonlarda sizlarni Diana bilan go'yoki behayo videolaringiz tarqalib ketgan. Bunga qanday fikr bildirasiz deyishganda, Bahrom Yakubov aynan bu tipa qiyofadoshlarimiz deb aytganda, bu hammasi noto'g'ri ma'lumot degan, bular biz emasmiz degan, hozir davlat ham, davlat organlari ham men tarafdan meni qo'llab-quvvatlashyapti bu bo'xton degan, mengacha bunaqa bo'xtonlari Shahzodaga qilishgan, Sevinch Mo'minovaga qilishgan, Feruza Jumaniyazovaga ham qilishgan deb eshitardim degan, mana endi navbat menga kelibdi, menga ham o'shanaqa yolg'on nima qilishyapti deb inkor qilyapti-da bu. Men ham ko'p eshitganman bu video tarqalgani haqida, ko'p eshitdim yo'da buyoqda deyapti va haligacha ko'rganim yo'q, bunga daje e'tibor ham berganim yo'q, ko'rishga vaqtim ham yo'q deb aytib o'tadi Bahrom Yakubov. Endi bu gaplar qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri, buni faqat Xudo biladi deb o'ylayman. Faqat bitta narsa tushunarsiz bu yoqda, nimaga deganda Bahrom Yakubov aytyapti, bu narsani inkor qilib, bu точно biz emas, qiyofadoshimiz degan gap boryapti gapni. Lekin bir tarafda Diana Yagafarova o'z intervyusida men o'sha aktrisaman deyishga juda uyalardim deb aytib o'tgan va yillar vaqt hamma narsani davolaydi degan bitta gapi ham borda Diana Yagafarovani. Kunlarning birida ha men o'sha aktrisaman deyishga qaror qildim deb o'tadi-da Diana Yagafarova. Nimagadir Diana unaqa qiyofadoshimiz deb inkor etmadi hech narsani, Bahrom Yakubov inkor etib o'tadi. Qanaqadir logika ko'rinmayapti, nima bo'lganda ham bu meni shaxsiy fikrim, men bu gapim bilan hech kimni haqorat qilmoqchi emasman. Siz esa o'z shaxsiy fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Siz nima deb o'ylaysiz ushbu hikoya haqida? Hikoya desak ham bo'ladi. Nima bo'lganda ham Diana Yagafarova hozir oilaviy, ikkita bolasi bor. Albatta, nima bo'lganda ham unga baxtli hayot tilab qolamiz va Bahrom Yakubovga ham bu qisqagina videomizda umid qilamizki, hech kimni hech qanaqa xafa qilganimiz yo'q va bunaqa maqsad ham bo'lgani yo'q.